hozir tushuntiraman. Nimani tushuntirasan? Xodimlar bo'limiga oylik va mukofot pullaringizni qirqib tashlashni aytaman. Bu yer sizlarga o'xshaganlar keladigan joy emas. Ularni men olib keldim. Voy. Qaytib kelishga hadding sig'dimi? Sun Sue, sen Sun I bilan bir xil lavozimdasan. Qaysi huquq bilan uning maoshi va mukofot pulini qirqasan? U oldin edi. Bugungi men oldingi men emasman. Bilmaysanmi, Sun Yue janob Chan bilan birga hozir kompaniyada unga hech kimning ichi o'tmaydi. Demak, to'shak orqali ko'tarilibsan-da? Nima bo'pti? Janob Jan orqali ko'tarildim. Sizlarchi? Faqat mana shu latta bilan birga bo'la olasizlar. U sizlarni hatto mehmonxonaga ham olib kira olmaydi. Shu opa, biz kirmoqchi emasdik o'zi. Shunchaki eshik oldidan bir ko'rmoqchi edik. Birdan aql kirib qopti-ku. Eshik oldidan ko'rdinglarmi? Endi tezroq borib, ishlaringni qilinglar. Agar ishni kim qilganlaringni bilib qolsam, ayab o'tirmayman. Juda jirkanch, mahmadona qiz. Yuringlar, biz ham kiramiz. Van aka, bizni hech kim olib kirmasa, kira olmaymiz. Yaxshisi qayta qolaylik. Kim aytdi olib kiradigan odam yo'q deb? Mana men borman-ku. Xavotir olmanglar. Qani, yuringlar. Xush kelibsiz, kichik janob Van. Xush kelibsiz, kichik janob Van. Van aka, nega bu yerdagi odamlar sizga bunchalar hurmat ko'rsatyapti? Xuddi siz bu yerning xo'jayinidek. Shunday deb hisoblasang ham bo'laveradi. Van aka, yana hazillashyapsiz-a? Tianyue mehmonxonasi janubi-g'arbiy mintaqadagi eng oliy toifali mehmonxona-ku. Agar shunday mulkingiz bo'lganida edi, birovga ishlab yurardingiz. Ustiga ustak, familiyasi ham to'g'ri kelmaydi-ku. Qanaqasiga? 4 buyuk oilani bilasizlar-a? Tianyue mehmonxonasini Li oilasi qo'lga kiritgan. Tianyue mehmonxonasini rostdan ham Li oilasi oldi, lekin Li oilasining ortida yana kimdir bor? Qanaqasiga? 4 buyuk oila eng yuqori cho'qqi-ku. Qaranglar. Bu Li oilasining merosxo'ri kichik janob Liga o'xshaydi. Rostdan ham o'sha. Men uni internetda ko'rgandim. Yonidagilarim eng boy oilalarning merosxo'rlari bo'lsa kerak. Havasim kelyapti. U biz tomonga kelyapti. Bu bizni haydab yuborish uchun kelayotgan bo'lmasin. Endi nima qilamiz? Yaxshisi berkinib olsaymikin. Ketdik. Hey! Voy. Kutmagandim. Rostdan kelibsan-da, Nimalar bo'lyapti? Nima, Van aka, ular bilan yaqin tanishmi? Mahotki Van aka ham o'ta boy oiladan bo'lsa. Ular kim? Van Yuan. Men Jisiyaga faqat o'zini olib kiraman deb va'da bergandim. Nega buncha odamni ergashtirib kelding? Haftadan kira olganimiz birovni sharofati bilan ekanda. Kechirasiz, kichik janobli. Biz vaziyatni bilmabmiz. Hozir chiqib ketamiz. To'xtanglar. Sizlarni men olib kirdim. Hech kim sizlarni haydab chiqara olmaydi. Van Yuan, senga imkon bersam shuni ham tushunmayapsanmi? Bugun qanday muhim kunligini bilmaysanmi? Sabrimni sinamoqchimisan? Qanaqa muhim kun ekan? Bor yo'g'i mehmonxona ochilishi-yu. Oddiy odamlar kirishi mumkin emasmi? Mumkin emas. Buni yo'l bo'yidagi arzon mehmonxona deb o'yladingmi? Bu Tianyue mehmonxonasi, faqat yuqori tabaqa vakillari uchun.
Bu gapni birinchi bor eshitishim. Bu qoidani kim chiqardi o'zi? Albatta men chiqardim. Bugundan boshlab. Bu Tianyue mehmonxonasi meni Li oilamga tegishli. Men esa Li oilasining birinchi merosxo'riman. Bu yerdagi hamma narsa men aytgandek bo'ladi. Obbo Li oilasi ye. Tianyue mehmonxonasini sizlarga berib xato qilishibdi. Vanyuan, bu yerda rol o'ynama. Lin xonim va janob Lu bilan ozgina tanishliging borligiga ishonib tekinxo'rlik qilib yuribsan-da. O'zingda esa na kuch bor, na suyanchiq. Yo'qligini qayerdan bilasan? Nimang bor? Nima? Yana Lu Hayfen bilan meni qo'rqitmoqchimisan? Aytib qo'yay. Hozir meni Li oilam Tianyue mehmonxonasiga egalik qilyapti. Tez orada biz u bilan tenglashamiz. Agar hozir yuzingga bir tarsaki tushirsam, nima deb o'ylaysan? U senga yordam beradimi? Yoki menga yordam beradimi? To'xta! Nima qilyapsan? O'z o'rnini bilmagan bir maqtanchoqni ta'zirini beryapman. Shu xolos. Nima, janob Lu? Bir maqtanchoq uchun men bilan olishmoqchimisiz? Seni ta'siringni berish? Menimcha bunga hojat yo'q. 4 buyuk oila rahbarlari siz bilan birga uchrashmoqchi edi. Hozir vaqtingiz bormi? Mayli. Ular bilan gaplashib oladigan gapim bor edi. Sizlar o'ynab turinglar. Meni ishim bor, hal qilib kelaman. Kelishdikmi? Hey! Vanyuan, to'xta! Kim senga ketishga ruxsat berdi? Kichik janobli, bunaqa odam bilan teng bo'lib o'tirasizmi? Bu qiz chakka emasga o'xshaydi. Bu go'zalning ismi nima ekan? Men u ismim Suyin. Demak, Suv xonim ekansizda. Keling, bunday qilamiz. Garchi taklifnomangiz bo'lmasa ham, modomiki kepsiz, sizlarni bir aylantirib kelaman. Rostami? Demak, ketishimiz shart emas, ha? Yo'q, shart emas albatta. Bu yerdagi hamma narsa mening izmimda. Rahmat kichik janobli. Ko'nglim g'ash. Vanyuandan xabar olib kelay. Kichik janob Van, bu yoqqa. Vanyuanni shuncha masxara qilishdi. Ko'ngli og'rigandir. Unga taskin berishim kerak. Kechirasiz xonim. Muhim muzokaralar ketyapti. Kirish mumkin emas. Adashdingiz shekilli. U meni do'stim. Xonim, iltimos keting. Bu kishi kichik janob Van Yuan. Kichik janobga salom. Bo'ldi. Buncha rasmiyatchilikni aslo keragi yo'q. Men oddiy odamman. Bilib qo'ying. Kichik janob rostdan yosh va umidli. Biz sizga xuddi porlagan yulduzga qaraganday qaraymiz. Kichik janobni bu yerga taklif qilishga jur'at etganimizni boisi siz bilan ko'rishish edi. Bundan tashqari Li oilamga bildirgan ishonchingiz va shunday muhim Tianyue mehmonxonasini boshqarishni bizga topshirganingiz uchun minnatdorlik bildirmoqchiman. Siz Li oilasining boshlig'imisiz? Li Zihao o'g'lingiz bo'ladimi? Ha, shunday, u meni noqobil o'g'lim. Nima, kichik janobni xafa qilib qo'ydimi o'g'lim? Ha, kichik janoblini xafa qilib qo'ydim. Ha, Li oilangiz juda mard ekan. Men qachon Tianyue mehmonxonasiga oddiy odamlar kirishi mumkin emas, faqat boylar uchun ochiq deganman? Bu men bunday deganim yo'q. Lekin men yetib kelganimda Li Zihao qo'lini ko'tarib kichik janob Vanni urmoqchi bo'lib turgandi. Kichik janob, meni xabarim yo'q edi. Haligi Zihao
Zihao aslida kimligingizni bilmagan bo'lsa kerak, shu sabab. Demak, Li oilangiz oddiy odamlarga shunday munosabatda bo'lar ekanda. Yo'q, men buni nazarda tutmadim, kichik janob. Kichik janob, nima qilishim kerakligini ayting, bajaraman. Bugundan boshlab Li Zihaoni merosxo'rlik maqomidan mahrum qiling. Va bundan buyon men bu odamni qorasini ko'rishni ham istamayman. Xo'p, hozirroq bajaraman. Lu oilasi boshlig'i, Chan oilasi boshlig'i, balki hali bilmassizlar. Li Zihao bu ishlarni qilayotganida sizlarning arzanda o'g'illaringiz yonida turib, uning gapini ma'qullab turishgan. Kichik janob, xato qilganimni tushundim. Uni darhol merosxo'rlikdan mahrum qilaman. Kichik janob, meni bittagina qizim bor. Qizim doim aqlli va odobli bo'lgan. U kichik janobni xafa qilmagandir? Yo'q. Biron kun Lin oilangizga mehmonga boraman. Yaxshi. Kichik janobni har doim kutib olishga tayyormiz. Kichik janob, biz uchalamiz hoziroq borib bu 3 nafar oqpadarni uydan haydash haqidagi hujjatni tayyorlaymiz. Boringlar. Xo'p, bo'ladi. Bo'ldi. Mening boshqa ishim qolmadi. Men ketdim. Kichik janobga oq yo'l. Kichik janobga oq yo'l. Van, yomon ish bo'ldi. Suin. Shoshilma, sekinroq gapir. Suinni o'sha 3 boyvachcha xonaga olib kirib ketishdi. Nima deding?